Mamlakatimizin barcha mintaqalarida bo'lgani singari Toshkent viloyati maktabgacha ta'lim sohasida ham tub islohotlar amalga oshirilmoqda. Buning natijasida hududning eng chekka qishloqlarida ham jajilarni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrov ko'rsatkichlari oshib boryapti. Bugun viloyatda 1619 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat yuritayotgan bo'lib, ularda 212851 nafar 3-7 yoshli bolalarning 147965 nafar, ya'ni 69.6% qamrab olingan. Angren shahri davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari undagi bolalarning soni bo'yicha viloyatda yetakchilik qiladi. Bugun kunda Angren shahrida 40 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti va 124 ta nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud bo'lib, 2021-2022 o'quv davrida 4 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti kapital va rekonstruksiyadan chiqdi. 12400 nafar tarbiyalanuvchi bo'lib, o'shandan 11 mingdan ortiqi qamrab olindi. Bugungi kunda Angren shahrida barcha maktab ta'lim tashkilotlarida 85.1% jami qamrov amalga oshirilgan. Yil oxiriga borib xususiy davlat maktab ta'lim tashkiloti qurilmoqda va oilaviy davlat maktab ta'lim hisobiga biz Angren shahrida qamrovni 89%ga yetkazish niyatimiz bor. Olis hududlar qishloqlarimizda oilaviy nodavlat maktab ta'lim tashkilotlari qurildi. Nishbosh, Lashkarak, Yangiobod, Qurg'onlarida ish faoliyatini boshladi va bola qamrovlari o'sha yerda demak 100%ga yetkazish maqsad qilindi. 3 ta xususiy sherikchilik asosidagi 2 ta xususiy maktab ta'lim tashkilotlari mavjud. Bu oilaviylar albatta o'zining zamonaviy jihozlar bilan ta'minlanmoqda. Yilni oxiriga borib olis hududda tog' bag'rida joylashgan yana bitta maktab ta'lim tashkiloti foydalanishga topshiriladi. Shaharning chekka mahallasida joylashgan 14-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti 300 nafardan ziyod bolajonlarni o'z bag'riga olgan. O'tgan yili kapital ta'mirdan chiqarilgan muassasada bolalarning maroqli dam olishlari, turli xil mashg'ulotlar bilan shug'ullanishlari uchun zarur sharoitlar yaratildi. Guruhlar soni ko'paytirildi. 14-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti 280 ta bolaga mo'ljallangan edi. 2021 yil investitsion dasturga tushganidan so'ng qamrovi kengayib 360 nafar tarbiyalanuvchini qamrab olmoqda. Oldin 12 guruhli bog'cha edik. Mana shu kunga qadar 17 ta guruhni tashkil etyapti. Xodimlar uchun ham, tarbiyalanuvchilar uchun ham sharoitlar yaratib berildi. Tashkilotimiz Navruz, Namuna, Qorabog', Bog'i Surx mahallasi uchun xizmat ko'rsatadi. Mutaxassislar ayni yoz mavsumidagi mashg'ulotlarning asosiy qismini maktabgacha ta'lim tashkilotlarining ochiq maydonlaridagi soyabonlar ostida, tabiat qo'ynida o'tkazishiga tavsiya berishadi. Buning uchun ta'mirdan chiqarilgan bog'cha binosi va uning hududidagi barcha imkoniyatlar mavjud bo'lib, aynan shu bois yozni sog'lomlashtirish davrini tashkil etishda baxtli bolalik mavzusidagi viloyat seminari ham mazkur maktabgacha ta'lim muassasasida tashkil qilindi. Yozgi sog'lomlashtirish davrida biz asosan bolalarning sog'lig'iga, to'g'ri ovqatlanishlariga, kun tartibini to'g'ri tashkil etishga e'tibor qaratdik. Biroq bolalarni chiniqtirishga ahamiyatimizni beryapmiz. Quyoshda, havoda, suvda va yalangoyoq yurish holatlarida bolalarni chiniqtiramiz. Bolalarimizda yassi oyoqlikni oldini olish maqsadida biz qo'l mehnatimiz yordamida mana bunday yasagan jihozlarimiz bor. Mana shulardan foydalanyapmiz. Ta'lim markazlarimizda ham, o'yin burchaklarimizda ham shunday jihozlarimiz mavjud. Bundan tashqari tashkilotimizda qumdonlarga alohida e'tibor beramiz. Bolajonlarimiz qumda o'ynashadi. Faqat chiniqtirish ishlari emas, musiqa faoliyatlarimiz, jismoniy faoliyatlarimiz, umumiy guruh bo'lib ishlash guruh faoliyatlarimiz ham mavjud. Barchasi yozgi ayvonchalarda o'tkaziladi. 5 tashabbus bo'yicha bayram tadbirlari rejasi tasdiqlanadi. Biz yoz davomida har kunimizni bayram tariqasida olib boramiz. Shashka, shaxmat, zumratoylar davrasi to'garagimiz bor, yengil atletika to'garagimiz bor tashkilotimizda. Ingliz tili to'garagimiz, rus tili to'garaklarimiz ham mavjud. Bunda ota-onalarning xohishlariga ko'ra ushbu to'garaklarga bolalarimizni yo'naltirganmiz. Oromgohda nima shart-sharoit bo'lsa, bizni tashkilotimizga ham xuddi shunday shart-sharoitlar yaratilgan. Tadbirda Toshkent viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasi tasarrufidagi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan 50 nafardan ziyod pedagoglar, metodistlar ishtirok etishdi. Buning uchun mazkur muassasada ham alohida tayyorgarlik ko'rildi. Hozirlangan ayvonlar, soyabonlarda mashg'ulotlar o'tkazildi. Ishtirokchilarga tegishli tavsiyalar berildi. Bu viloyat miqyosidagi seminarimiz oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotida faoliyat olib borayotgan tarbiyachilarimiz uchun metodik yordam sifatida tashkil etildi. Bu seminarda yozgi sog'lomlashtirish davrida bolalarni mashg'ulot jarayonlarini qanday olib borish, o'yinlarni yangi metodik uslubiy qo'llanmalar asosida innovatsion g'oyalardan foydalanib tashkil etish ko'rsatiladi. Bilim ko'nikmalarini oshirish maqsadida maktabga sifatli qilib tarbiyalashda tashkilotlarimizda to'garaklar tashkil etilgan. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizda zakovat intellektual o'yinlari, ochiq eshiklar kuni seminarlar tashkil etilmoqda. Shaxmat
to'garaklariga bolalarimiz qatnashib, mana hozirgi kunda tuman shaharlarimizda ko'rik-tanlovga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Seminar ham amaliy, ham nazariy jarayonda bo'lib o'tdi. Ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga javoblar qaytarildi. Bahs-munozara hamda turli xil metodlardan treninglar tashkil etildi. Qibray tumanimizda ham yozgi sog'lomlashtirish davri uchun qizg'in tayyorgarliklar ko'rilgan. Har bitta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarimiz, nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarimiz yozgi ayvonchalarni bezatish bo'yicha, suv havzalarini tayyorlash bo'yicha, yozgi sog'lomlashtirish bo'yicha hamma ishlar amalga oshirilgan. Mana bugungi seminarga kelib, juda ko'p taassurotlar oldim. Bu yerda yozgi sog'lomlashtirish davri uchun bolajonlarimizga juda qulay sharoitlar yaratilgan. Mana g'adir-budur yo'lakchalar bilan bolalarni chiniqtirish har bitta guruhda, maydonchalarda qilingan qo'l mehnatlari juda ham yoqdi menga. Mana bugungi tadbirimizda bolajonlarimiz bilan tarbiyachilar hamkorlikda ertak qahramonlarining chiqishlarini qo'yib berishdi, sport musobaqalarini o'tkazib berishdi. Bu bolajonlarimiz juda qiziqish bilan o'ynashdi. Bugungi olgan taassurotlarimizni tumanimizdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizda tatbiq etamiz. Bugun viloyatdagi bog'cha yoshidagi bolalarning maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olish hajmi 69.6% ni tashkil etayotgan bo'lib, yil oxirigacha mazkur ko'rsatkich 75% ga yetkaziladi. Tasdiqlangan dasturga ko'ra, chekka mahallalarda yana 100 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari ochiladi. 23 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining binosi rekonstruksiya qilinadi, quvvati oshiriladi. Qayd etilishicha, bu kabi tadbirlarni viloyatning barcha tuman va shaharlari kesimida tashkil qilinishi ko'zda tutilgan bo'lib, asosiy maqsad yoz faslini ko'ngildagidek o'tkazishga, yoshlarni aqlan va jismonan chiniqtirib, barkamol avlodni voyaga yetkazishga qaratilgan.